paytda Qo'shko'pir tumanidamiz. Bu yerda ham bolajonlarning yozgi ta'tilni maroqli o'tkazishlari uchun mana shunday sharoitlar yaratilgan. Bundan 2 yil oldin bu yerda bunday sharoitlar yo'q edi. Davlatimiz rahbarining aynan bolajonlarni qo'llab-quvvatlash, umuman olganda mana shu yo'nalishda olib borilayotgan islohotlar amal natijasiga ko'ra 50 milliard so'mga yaqin mablag'lar yo'naltirildi va barcha imkoniyatlarga ega sharoit hozirlandi. Mana hozir oromgohdagi o'zgarishlarni kuzatyapmiz. Haqiqiy ma'noda dam oluvchilar uchun barcha sharoitlar muhayyoda bu yerda. Keling o'zingiz mana shu yerdagi mas'ul xodim sifatida bizni tanishtirib o'ting bu yerdagi sharoitlar bilan yana. Oromgohimiz 2025-yilda faoliyatini yo'lga qo'ygan bo'lsa, bu avvalambor prezidentimizning tashabbusi bilan 2023-yilda bolalarni dam oldirish va sog'lomlashtirishni tashkil etish departamenti tashkil qildi va departament qoshida oromgohlar tashkil qilindi. Bu oldin xaroba joy edi. 2025-yilda yangidan qurib, mana ko'rib turganingizdek zamonaviy barcha qulayliklarga ega shart-sharoitlar yaratilgan. 200 o'ringa mo'ljallangan bo'ladigan bo'lsa, hozirning o'zida 215 qo'shimcha yana bu yilning o'zida 15 ta bolaga ko'paydi va 5 smena olib boradigan bo'lsak 1000 ta bola reja qilganmiz. Oldindan bizda 1000 ta bolani ham ro'yxati shakllangan va joylar band qilingan. Har bir kunni o'ziga nomi bilan belgilab olganmiz. O'sha kun bo'yicha faoliyatni tashkil qilamiz. Tabiatning so'lim qo'ynida joylashgan ushbu maskanda yurtimizning turli hududlaridan kelgan o'g'il-qizlar mazmunli va maroqli hordiq chiqarishmoqda. Bu yerda bolalar nafaqat dam olishadi, balki turli ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar, sport musobaqalari va ijodiy to'garaklarda ham faol ishtirok etishmoqda. Oromgohga har yil kelib turasizmi? Bu yerdagi sharoitlar sizni qanchalik quvontiryapti? Birinchi yilim berdim zo'r ekan, gazonda o'ynab, gulib yurimiz. Shunchalik do'st topdim. Men buni zo'r deb o'ylamadim. Men kelsam haqiqiy zo'r atmosfera bor ekan bu yerda. Videoda ko'rmadim, endi videoda boshqacharoq edi. Lekin hozirgi вообще boshqacha, dim zo'r. Oromgoh hududi zamonaviy talablar asosida jihozlangan bo'lib, yotoqxonalar, sport maydonchalari, suzish havzasi, kutubxona, kompyuter xonasi va turli to'garaklar faoliyat ko'rsatmoqda. Bu yerda bolalarning xavfsizligi, sog'lig'i va mazmunli dam olish uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Bu esa davlat siyosatining yoshlarga qaratilayotgan e'tiboridan darak. Shuningdek, oromgohda har bir kun qiziqarli mashg'ulotlar va qizg'in tadbirlarga boy tarzda tashkil etilgan. Ertalabki badan tarbiyadan tortib kechki madaniy dasturlargacha bo'lgan jarayonlar bolalarning vaqtlarini mazmunli o'tkazishga xizmat qilmoqda. Faoliyatimizni samarali tashkil etish uchun Oromgohlar departamenti tomonidan 12 kunlik tizimli chora-tadbirlar yo'lga qo'yilgan. Bolalar bilan intellektual o'yinlar, sport musobaqalari, ijodiy tanlovlar tashkil qilamiz. Bu bilan bolalarni biz nafaqat dam oldiramiz, balki ularning ko'nikmalarini shakllantiramiz. Ya'ni ularda do'stlik, jamoa bilan ishlash, liderlik qobiliyatlari shakllanadi. Bundan tashqari bizda 10 ga yaqin zamonaviy klublar faoliyat yuritmoqda. Masalan, media klublari, kitobxonlik klublari, robototexnika klublari shular jumlasidan. Bular orqali bizlar bolalarning iqtidorini namoyon qilishga xizmat qiladi. Oromgohimizning o'ziga xos jihatlaridan biri shundan iboratki, oromgohimiz bahavo joyda joylashgan va bu bolalarni tabiat bilan uyg'unlashib ketishi uchun xizmat qiladi. Zamonaviy sharoitlar esa ularning quvonchini yanada oshirishga xizmat qiladi. Bu yerda yuzlab o'g'il-qizlar yozgi ta'tilni mazmunli o'tkazish bilan birga yangi do'stlar orttirib, turli sohalardagi iqtidorlarini namoyon etishmoqda. Eng muhimi, ular sog'lom muhitda dam olib, yangi o'quv yili uchun kuch va g'ayrat to'plashmoqda. Bu yerda yashillik ham bolajonlarning vaqtini mazmunli o'tkazish uchun barcha sharoitlar muhayyo ekanligini ko'rsatishimiz mumkin. Umuman olganda mana shu yerda siz bolalarga tarbiyachilik qilyapsiz. Mana shu sharoitlarni qanday baholaysiz? Bu bolajonlarga qarab o'zim juda yoshligimni eslayman. Bu yil yana 2-yil ishlashim, tarbiyachiman. Humo guruhimda 40 nafar tarbiyalanuvchi bor, dam oluvchi. Bularga maroqli dam olishlari uchun turli xil to'garaklardan mashg'ulotlar o'tkazib boryapmiz. Bolajonlar juda qiziqishi yaxshi. Ertalabki badan tarbiyadan boshlanadi. Har bir vaqtimiz belgilangan, shu belgilangan vaqtda barcha to'garaklarni jalb qilib mashqlarni o'tkazib boramiz. Basseynga tushadilar, keyin turli xil mashg'ulotlarga, karaoke to'garaklarga boradilar, kum to'garakiga boradilar. Ular asom raqs to'garakiga boradilar. To'garaklari juda ham ko'p, bolalarning qiziqishi juda ham yaxshi. Eng asosiysi mana shunday bahavo joyda, tabiat qo'ynida sayr qilish yanada odamga yaxshi kayfiyat bag'ishlash shubhasiz.
Manzilda milliy qadriyatlar targ'ibotiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Milliy o'yinlar, ma'naviy-ma'rifiy kechalar, kitobxonlik tadbirlari va ijodiy uchrashuvlar orqali yosh avlod qalbida vatanga muhabbat, milliy an'analarga hurmat tuyg'ulari mustahkamlanmoqda. Bizdan sizga kim kerak? Guvohi bo'layotganingizdek, bu yerda 5 gektarlik maydon o'z ichiga olgan maydonlarda siz nafaqat futbol, basketbol, voleybol va mana shu kabi milliy o'yinlarimizga ham qiziquvchi yoshlarni kuzatishingiz mumkin. O'zim ham hozir bular bilan o'yinga kirishib ketib bolaligimni esladim. Oromgohdagi sharoitlarni kun davomida kuzatish asnosida qayta bolalikka qaytging keladi. Ahamiyatlisi xavfsizlik va sifatli ovqatlanish masalalari ham e'tibor markazidagi jihatlardan. Malakali mutaxassislar va tarbiyachilar bolalarning har tomonlama rivojlanishi uchun mehnat qilishmoqda. Ayniqsa yozning issiq kunlarida bolalar uchun tashkil etilgan suzish mashg'ulotlari va cho'milish maydonlari ularning eng sevimli maskanlaridan biriga aylangan. Barcha jarayonlar malakali murabbiylar nazorati ostida tashkil etilmoqda. Bu esa bolalarning xavfsizligi va salomatligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Oromgohimizda suzish mashg'uloti bo'lib o'tmoqda. Suzish to'garagi. Bu yerda hozir bolalarimiz suzish havzasiga chiqishadi. Shu yerda suzishadi va har xil o'yinlar, kaptoklar bilan o'ynashadi. Sog'lomlashtirish oromgohi nafaqat dam olish maskani, balki bolalarning iste'dodi charxlanadigan, do'stlik va hamjihatlik muhiti qaror topgan tarbiya maktabiga aylangan. Ana shunday imkoniyatlar bugungi kunda Qoraqalpog'istonning olis tumanlaridan tashrif buyurgan bir guruh ishchi xodimlar farzandlari uchun ham manzur bo'lmoqda. Nafaqat tashqarida, balki ichkarida ham to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilganligini kuzatyapmiz. Bu yerda shaxmat to'garaklari, kutubxona, kompyuter to'garaklari ham faoliyati yo'lga qo'yilgan. E'tiborli tomoni, hattoki bu yerga tashrif buyuruvchilar Qozog'istondan va boshqa hududlardan ham qiziqish bildirishmoqda. Жақсылық Қарақалпакия Ақшолақтан 100 та баланы алып келдім. Шариатлары зор, жақсы, кеше келдік, жақсы жайғастық, түрлі ойын зауқлар бар екен. Балаларымыз көп қуанышлы. Хәттегі теннис, караоке, компьютер, барлық шариатлары зор екен, мына тамақлары жақсы. Мен рахматымды айтамын, шундай шариатты жаратып бергенге, үлкен басшыларымызға, президентімізге, әр өзіне алдына тәрбиешілері бар. Ойын зауқларды үйретіп, ойын зауқларды 12 күн демалыс ішінде жақсы кеуілі кейфиетпен өткеріп жатырыпты. Мен сол келіп, еш қаяжанлып не айта алмай жатырппын да, бір қуанып өзіме бұндайды көрген жоқ едім ұлыма. E'tiborli tomoni har bir to'garak bolajonlar uchun haqiqiy zavqli mashg'ulotga aylangan. Xorazmdagi mazkur imkoniyatlar dovrug'i boshqa mamlakatlargacha yetib borgan. Bu esa o'z navbatda yurtimizda yoshlarga yaratilayotgan sharoitlarning amaliy ifodasini namoyon etadi. O'sha lagerga keldim, menga unadi. Basseyni bor, oshxonasi bor, ulkan ham katta. İkinci marta kelishim, men qaytdan kelaman. Mening do'stlarim bor Aralda. So'larga da ot qo'yaman, qaytgan so'ng kelinglar deb. Biz ayni paytda oromgohdagi kutubxonadamiz. Bu yerda ham kuzatishingiz mumkin. Bolajonlarning barcha imkoniyatlar ishga solingan holda bu yerda kitob o'qishlari uchun, mutolaa uchun barcha sharoitlar muhayyo etilgan. Ayni daqiqalarda ularga xalaqit bermagan holda ularning fikrlarini so'rashga harakat qilib ko'ramiz. Bu yerdagi sharoitlar qanchalik sizlarga yoqyapti? Menga juda ham yoqyapti. Shariatlari zo'r va hamma sharoitlar yaratilgan bizlar uchun. Do'stlarning ko'pligi va hamma yer nima go'zalligi yoqadi. Sehrgar bo'lsam edi, kitobini o'qiyapman. Menga bu kitob yoqdi. Kitobxona tashlikka ham juda yoqdi.
Manzildagi imkoniyat va sharoitlar bilan tanishar ekanmiz, har bir to'garakda yoshlar faolligini kuzatish mumkin. Shaxmat shashka, sport musobaqalari, intellektual bellashuvlar va jamoaviy o'yinlar bolalarda fikrlash qobiliyati, liderlik xususiyatlari hamda jamoa bilan ishlash ko'nikmalarini shakllantirishga xizmat qilmoqda. Har bir bola o'z iqtidorini namoyon etishi uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Shaxmat to'garaklarida ham yoshlar faol ishtirok etishmoqda. Bu oromgohda hamma narsa yoqib turibdi. Ayniqsa har xil to'garaklar, juda ham qiziqarli, dim ko'p to'garaklar bor. Ovqatlar ham juda mazali, shirin. Bu yerdagi atmosfera, hamma bir-biri bilan do'st. Men avval oromgohlarda umuman bo'lmadim. Bu birinchi marta tasavvurimdagidek bo'lib turibdi. O'zimga yoqqan mashg'ulotlarim bilan shug'ullanib yuribman. Bir de shaxmatam bor ekan. Bu shaxmat meni yaxshi ko'rgan mashg'ulotlarimdan birisi bo'lib, do'stlarim bilan o'ynab yuribmiz. Shaxmat aql zakovatini kuchaytiradi. Qo'noq kulgular, qiziqarli mashg'ulotlar va unutilmas taassurotlarga boy kunlar. Humo bolalar sog'lomlashtirish oromgohidagi har bir lahza bolalar xotirasida eng yorqin yozgi sahifalardan biri bo'lib qolmoqda. Bunday sharoitlar mahalla ahli, keksa yoshni birdek xursand qilmoqda. Prezidentimiz shunday bir sharoit yaratib berdi. Katta rahmat prezidentimize. Ne sharoit bo'lsa hammasini aytib qo'ydilar. Men bunday bo'lishini kutmadim. Yurtimizning turli nuqtalarida faoliyat olib borayotgan bolalar sog'lomlashtirish oromgohi nafaqat dam olish maskani, balki yosh avlodning iste'dodini charxlaydigan, orzu va intilishlarga qanot yozadigan haqiqiy tarbiya va kamolot maktabiga aylanmoqda.